Salom do'stlar, sizlar bilan Uz Android. Bugun biz sizlarga juda ham qiziqarli va kerakli bo'lgan programmalardan yana birini ko'rsatib o'tamiz. Ushbu programma orqali siz dunyodagi top qo'shiqlarni topishingiz mumkin bo'ladi. Hech qanaqa qidirib yotishni kerak yo'q. Bitta programmani o'zi sizga mana shu qo'shiqlarni hammasini yillari bilan, ya'niki yilma-yil ko'rsatib beradi. Top qo'shiqlarni, trenddagi qo'shiqlarni barchasini ko'rsatib beradi. Hozir sizlar bilan birgalikda ushbu programmani ko'rib chiqamiz. Xo'sh, programmani ochamiz. Programma ochganimizdan so'ng mana yuqori qismida 2010-yil turibdi. Ya'niki bu yerdan yilni bosib, o'zingizga kerakli bo'lgan xohlagan yilni tanlashingiz mumkin bo'ladi va mana shu yildagi top qo'shiqlarni siz tinglashingiz mumkin bo'ladi. Juda ham ajoyib programma. Mana bu yerdan Wave aldi bosamiz, mana ko'rib turganlaringizdek 82-yilning eng top qo'shiqlarini sizga chiqazib berdi. Bu yerda juda ko'plab qo'shiqlar bor. Bemalol siz tinglashingiz mumkin, hech qanaqa qo'shiq to'lovlarsiz, hech qanaqa ortiqcha tashvishlarsiz. Bu programmani video tagida linkini qoldiraman. O'sha yerdan o'tib bemalol yuklab olib ishlatishingiz mumkin bo'ladi. Programmani qanday yuklashni bilmaganlar uchun ko'rsatib o'taman. Pastdagi ishyo tugmasini bosamiz, promotor to'g'risidagi va bu yerdan mana SketchUp programma ko'k yozuv ustiga bosishimiz kerak bo'ladi. Bosganimizdan so'ng bu yerda Google Chrome yoki boshqa brauzer chiqadi, o'shani tanlashimiz kerak bo'ladi va saytga o'tib bemalol yuklab olishimiz mumkin bo'ladi. Aziz do'stlar, Uz Android kanalining videolari sizlarga yoqdi degan umiddamiz. Uz Android kanalining videolariga like bosing, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.